Hürmetli vatandaş, bugünkü vaziyetimiz ve leksiyalarımız leksiyada sıdığa rozu. Washington'da sözdeyimiz vatandaş bugünkü islağa 2023 yıl 9. ayının 6. günü. Heptege çarşamba. Bugün sizlerge sözdeydiğimiz tünüklerini anladığına mesela Türkiye'nin bir cümleye aldık. 20 devlet groyunun yığını yeni Dehlide eçilidi. Bunun nime üçün Xi Jinping katnaşmaydı degendek bir sual koyduk sizlerge vatandaşlar. Bunun tekiğe yetkili olmaydı hazırca. Şunun münasebetli kaldı. Ananınkin bugün yani şunun halkara cemiyet kandak muamele kıldı, kandak fikir kıldı, şu doğruda toxtalımız. Ondan keyin andın Aksaray Devlet Bexatarligi Maslahatçisi Jacques Sullivan bugün Çavuşen'e agahlandırış verip şundak dedi ki eğer sen Rusiyaga muşu növbette uruş devrida harbiy qural yaratquga yordam berdigan bo'lsang xalqaro jamiyatning oldidagi to'laydigan badalingni o'ylashib qo'y dedi vatandaş. Vaziyat mana mushu yerda ondan Amerika Qo'shma Shtatlari Savdo Ministerligining ministri Gina Raimondo xonim tuniga Latin yana bugun maxsus Amerika ovoz e'lon qilindi. Biz dedi yoki Prezident Joe Biden hukumati navbatdagi hukumat ayni chog'da sobiq Prezident Trump davrida jungo qo'yilgan bosh siyosatini bekor qiladigan niyatimiz yo'q. Şundan qaraganda biz tünügün sizlerge tasvirlagandek Amerika jungo münasebetinin qandaq bir holga kelib qolganligini shundan ko'rib olasizlar vatandaş. Agar Çavuşen dedi Devlet Bexatarligi Maslahatchisi Jacques Sullivan har qanday harbiy qurol yaraq Rossiyaga beradi ekansan jamoat oldida to'laydigan badal. Bu sana agahlandırış dedi. Biz yana bir xabarga nazar ag'diraylik vatandaş, tahlilchilar deydi. Xi Jinpingning 20 davlat yuqori darajaliklar yig'ini qatnashmasligining sabablari va bu sabablarda aks etgan signallar to'g'risi to'xtaldi dedi. Buning ichida hammasi misol keltirishning hojati yo'q, chunki ba'zilarning to'g'ridek qiladi, ba'zilarning bir xiyolning ichida so'zlayotgandek qildim. Biroq bu yerda sizlarga Fransiya agentligi nima dedi mush to'g'rida. Masalan, tahlilchilar Fransiya agentligini shunday ko'rsatdi. Ko'rsatganda Fransiya agentligining chiqargan xulosasi mundaq bo'ldi. Reis Xi Jinping 20 davlat guruhining yig'iniga qatnashmaydi. Sabab aniq emas. Sabablar ochiq oshkora emas. Ondan Fransiya dedi ki bu sebeplerinin ochiq oshkora bo'lmasligi yaqindan beri Jonanxay yani Jungokon partiyasining yuqori qatlami sirliq bo'lib ketdi dedi. Sebepler aydın emas, sebepler ochiq emas. Siz esingizga keltiring vatandaş. 21 kuni 8 ayning Janubiy Afrika ziyorati. Altın kesak 5 devlet yığına qatnaşmoqchi. Prezident bilan ko'rishaman deb zalga kirdi. Reis Xi Jinping darvoza taqilib qoldi. Tarjimon sirtida qolib qoldi. Tuyuqsiz g'oyib bo'ldi. Muhim bir yig'in qatnashamidi. Ajablanadigan bir taraf shu bo'ldiki, vatandaş, xuddi ko'kni yulduz saqigandek Janubiy Afrikadan 26 kuni o'zining mustamlikasi Uyg'uristonning poytaxti Urumchi shahriga yetib keldi. Urumchi shahrida xizmat doklad angladi. 8 qatim takrorladi muqimlik. İjtimoiy muqimlik. Ammo hozirgi vaqtda dedi obzorchilar nima dedi Tanjingyan nima dedi? Hech qanday ish yo'q. Mustamlika Uyg'uristonda hech qanday ish yo'q. Hech qanday taraq-turuq yo'q. Sen bunu yugurib berib, yana bu yerda ijtimoiy muqimlikni ta'kidlashdan sababi nima? Bugun endi bu yerda Fransiya agentligi Reis Xi Jinping 20 devlet yığınına katlaşmaydı. Sebep
ochiq emas. Xuddi Tangjiang savol qo'ygandek, Şinjan'a berib ijtimoiy muqimlikni ta'kidladi. Sababi nima? Bugun Fransiya agentliği savol qo'yib, 20 davlat yig'ini qatnashmadan sabab aniq emas. Sababi nima? Shuna qilib tahlil qilib qo'yganlar vatandoshlar. Janubiy Afrikadagi parishonlik, onda tuyuqsiz g'oyib bo'lib ketish. Bu nayt qismatli hikoya bu vatandosh. Bir qismat, bir partiyaning, bir davlat rahbarining beshiga kelayotgan qismat. Siz bizga afsus, siz bizga ayan hech qanday tarafi yo'q. Lekin tasavvurimizda yetib kelgan tasavvurimizda hukm qilgan fikrlarni biz sizlarga aytolmaymiz. Bu tasavvurimizda qoladi vatandoshlar. Madam shuna o'ylab boqadi-da hisobda. Zodi Rais Xi Jinpingning bu qatim 20 davlat yig'iniga Hindistonga bormaslik, qatnashmasligining Janubiy Afrikadan tuyuqsiz Urumchiga, mustamlik Uyg'uriston poytaxti Urumchiga uchib berish va bundan avval Janubiy Afrikada haliqadek qismat, haliqadek taqdirlarga yo'liqqanlik o'tirisida qanday bir bog'lanish va vatandosh. Shu sababdan hozir to'g'ri betlarda mayli suv shavxi, mayli halqiliq paytlar, mayli pulni qaraydigan yillar, yana bosh to'rbetlarda kelayotgan gap so'zlar Jungnanxayning ichi hozir parakanda. Masalan, Jungnanxayda har qanday ehtimollik yuz berish mumkinligi bor. Bu tahlilchilarning gapi, bu mumkinlik Jungnanxaydan qanday yetib keldi, buni siz bilan biz bilmaymiz vatandosh. Qisqasi, Rais Xi Jinping Beijing'dan ayrılıp Hindistan'a berishning qandaqdir bir sirli taraflari bo'lganlikdan u Beijing'dan ayrılanmayotdi deyli. İkinci qadamda vatandaş bugun hozir Yevropa İttifoqi a'zo davlatlardan hozir 20 davlat yig'ini qatnashadigan davlat boshliqlarining hammasi biz bu yig'inga Xi Jinping Rais Xi Jinping kelmay o'rniga vazir Li Chang yetib keldi ekan, biz bu kishi bilan ko'rishmaymiz dedi. Li Chang bilan biz ko'rishmaymiz dedi. Bunun sebebini ko'rsatib bermedi Yevropa davlatlari, to'g'ri betida turibdi. Mavzuni aytib beryapman sizga vatandosh. Li Chang bilan biz ko'rishmaymiz dedi. Rais Xi Jinping ko'rish mumkin ekan. Cho'ng davlat boshliqlari qo'llab ko'rishi mumkin edi. Endi bu yig'inga Amerika Qo'shma Shtatlari prezident Joe Biden qatnashdi. Xo'sh, Janubiy Afrikadagi qismat va voqealar. Shundaqli yana boshqa munosabatlarga, masalan, Urumchini ziyorat qilishlarni hammani o'z ichiga olganda Rais Xi Jinping bu qatim Dehliga 20 davlat yig'iniga berib qatnashishdan saqlanish yoki bormaslikning sababini prezident Joe Biden bilan ko'rishmayman degan yerga qo'yimizmi? Va yoki prezident Joe Biden bilan yangi Dehlida ko'rishib qolsam, prezident Joe Biden yuqorqi voqealarga munosabatlik holda yana besim ishiltirdi. Bu besimdan o'zimni qochiray deganlik bu. Öyle bakalım vatandaş. Öyle bakalım. Janubiy Afrika voqeasi intayin sezgir voqea vatandaş. Esingizda bo'lsin. İntayin sezgir voqea. Shunga munosabatlik bugun yana turgan sizlarga so'zladik. Kimdan yozgan maqolasi? Junxo Xalq Jamhuriyati Jungokom partiyasi bexatarlik ministerligining yozgan maqolasi turgan sizlarga yetkazdik. Bugun yana bir parcha xabar keldi. Xabar endi nima deyishni bilmadik. Masalan, 1947-yillar 20-asrning 50-yillari Amerika Qo'shma Shtatlarining masalan 45-44 la atrofida Amerika Qo'shma Shtatlarining Urumchida konsulxonasi qurildi. Bu konsulxonaga ishga o'cha birinchi Raymond'mi shu ismli birisi, ikkinchisi eng oxirgisi Makinan muavin konsul bo'lib Urumchida turdi. Bugun bu bu yani Jungoning jamoat Jungoning bexatarlik ministerligi
Muşu doğru toxtulupdu, makinan doğrusudu, onun faaliyeti mındaq idi. Onun faaliyeti mındaq idi. Yaki mındaq idi, ondaq idi, üzerine düşünüyorlar vatandaşlar. Muşundaq idi, yaki qaralaş karakterde. Qaralaş karakterde makinanı düşendiripdu. Makinan Şinjan'dan, Ürümçiden çıkıp Tibet'e qaytıdığan çağda Tibet yolunda namalum hazır şu yerli kurallı kişiler deydi. Bu natayım ben buna işenmeymen. 50. yıllarda Cungo Azatlık Armiyası Cungo'ya kirge var. Tibet'e kirge vakti vatandaş. Şu yolda kaza kılıp Tibet'e defne kılıngan makinan. Mağun konsul Ürümçi turuşluk. Muşu kişinin, muşu merhumunun tarihini sözlep çıktı Cungo Kompartiyası bugün. Siz için bu doğruda toxtuluşun haceti nemiydi? Cungo Bexatarlik Ministerliği bu iş yani götürüp çıkıpsız, yani emez, tuyuksuz götürüp çıkıpsız. Bunundaki maksat nemiydi? Mesela Ürümçi'yi şapaşlap beriştiki maksat nemiydi? Bu işler muşuna bir qatar bir-biriga bağlanıp bir-biriga tutuşup kelyapti da vatandaş. Şunda aytganda bir yerde men bir savol qo'ydim-ku, eng asosigi Reis Xi Jinpingning bu qatam yangi Dehliga barmasligi 20 davlat yig'ini qatnashmasligi ehtimol Prezident Joe Biden bilan ko'rishish va Prezident Joe Bidenning besimiga nima deb javob berishni bilmaganligidan asta bizini Beijingda tutib turishga Beijingda o'ltirib, turishga o'zining o'rniga vazir Li Changni evatishga qaror qilgan bo'lishi mumkinmi vatandoshlar? Mana shunday gaplar. Cumhuriyet Tashqi ishlar Ministerligi 9-oyning 4-kuni mundaq ko'rsatdi. Davlat mahkamasining vaziri Li Chang Muşu haftanın ahırda yeni Dehli'de ötküzüldüğün iqtisadi taraqqiyot tapqan davlatlar, yani 20 davlat guruhining yig'iniga qatnashdi. Davlat rahbarlari bilan ko'rishdi. Tamam, bu Tashqi ishlar Ministerligining 20 davlat yig'ini to'g'risida e'lon qilgan xabar ekan. Anda Amerika Qo'shma Shtatlari savdo ministri sobiq prezident davrida yoki Trump davrida Cungo qo'yilgan bajali siyosatini navbatda o'zgartmaymiz deb ko'rsatdi. Bu xabarni 9-oyning 6-kuni Amerika ovozidan Xitoy programmasida e'lon qilindi. Xabar mundaq boshlandi. O'tgan hafta Cungodagi ziyoratini oxirlashtirib, qaytib kelgan Amerika Qo'shma Shtatlari savdo ministrligining ministri Gina Raimondo haftaning 2-kuni, ya'ni tunugun 5-kuni 9-oyning 5-kuni mundaq ko'rsatdi. Amerika savdo vakillar mahkamasi tekshirishni tamomlagandan keyin navbatdagi hukumat avvalgi hukumatning Cungo tamojna mollariga boj qo'yish siyosatini o'zgartmaydi. Cungoda hozir siz biz biladigan ikkala talab bor. Amerika qo'ydigan talab biri amaldorlarni embargo qilish siyosatini bekor qilgan bo'libmi? Davlat mudofaa ministri Li Shangfuni embargo qilish siyosatini bekor qilgan bu talab bir. İkincisi Prezident Trump davrida qo'yilgan boj sistemasini yoki shunga munosabatlik boj siyosatini, boj qo'yish siyosatini bekor qilgan. Cumhuriyet hukumatlar, Cungo taraf hozir buni Amerika amaldorlari bilan uchrashganda ta'kidlaydigan bir talablari mush edi. Buning ichida bugun savdo ministri Gina Raimondo üzüple aytib, biz sobiq prezident Trump davrida Cungo qo'yilgan bojni bekor qilmaymiz va Cungoga boj qo'yish siyosatini bekor qilmaymiz. Şuradan ko'raveling vatandosh, biz turgan nima deb xulosa chiqardik? Amerika Cungo munosabati hozir sirlik va jiddiy bir paytga kirib keldi. Deydi hozir endi boj siyosatini bekor qilmaymiz, balki eng konkret Cungoliklar eng ehtiyojli bo'lgan siyosatni bekor qilmaymiz. Shu paytda turaverdi. Demak, tunugungi vaziyat bilan bugungi vaziyat Amerika Qo'shma Shtatlarining o'xshash. Cungo siyosati o'zgarmaydi.